Nima bor? One, two. Bugun qarindoshim bilan bugun Men. Iroda, Ilkaman bir-birimiz bilan bugun One Two Three o'ynaymiz. One Two Three'da qolganga, короче, приказ beriladi. Shart. Shart beriladi. Bu shart qilinmagan taqdirda 1 million summa beriladi. Jazo sifatida. Jazo sifatida. Qancha puling bor? Bir sandiq chiqadimi puling? One Two Three o'ynaymiz. Kuzatinglar. Quduq. Quduq. Qaychi. Qog'oz. Ay, Jo'xan opa. One, two, three. Короче, barchaga qanaqa shart berishni taklif qilasizlar. Yozib qoldiringlar qani, если что desam, yana remontingizda unaqa narsalar bo'lmasin. Bachkanalikdan tashqariga chiqmaymiz. Bachkanalikdan tashqari chiqmaymiz. Boshqacha Manga yarashadigan shart bo'lsa. O'sha shartlarni kommentariyada yozinglar. Keyin ichidan bittasini tanlab olamiz yoki shartlaringiz yoqmasa, o'zim shart beraman. Shunday, o'sha O'shani normal qilinglar. Shartlarni yozinglar. Zarnani ham shartlashish bor, siz ham shartlashish. Salfetka olinglar. Ha, videomiz. Indigalarga aytib yopishtirib beraman, xohlasangiz indigalar salfetkalarni. Давай, shunaqa qilaylik, indigalar. Sherzod hayratda, Sardoz nima bo'layotganini umuman tushunmayapti. Miyamda загрузка. Ha, o'sha.